Assalomu alaykum. Internetni portlatgan Asalxoniy kim edi va u haqida nimalar ma'lum? Internetda Asalxoniy nomi bilan tanilgan Asalxo'ja va o'ldirib ketilgan haqida xabarlar tarqala boshlagandan so'ng, Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot xizmati 18 mart kuni juma kunining vafotini tasdiqladi. Dastlab u haqidagi xabarlar 2020-yil tarqala boshlagan. Asalxoniy 2020-yil 5-mayda o'zi yashaydigan uyda bir erkak hujumiga uchragan. Shu kuni taxminan soat 20:15 da Mirzo Ulug'bek tuman 2-sonli Ichki ishlar boshqarmasining navbatchilik qismiga fuqarodan murojaat qilib, Mirzo Ulug'bek tumani markaz 1-mavzesida yashovchi internetda Asalxoniy nomi bilan tanilgan ayolning xonadonidan shubhali shovqin surali ovozlar eshitilayotgan haqida xabar bergan edik. Yuqoridagi holat yuzasidan voqea joyiga yetib borgan Toshkent shahar Ichki ishlar boshqarmasi 1-atrad xodimlari jabrlangan fuqaro yashovchi uyning kirish chiqish yo'llaridan chiqib, xodimlarini ko'rib voqea joyidan yashirinishga harakat qilgan erkakni ushlagan. Tuman 2-sonli Ichki ishlar boshqarmasi qidiruv bo'limida gumon qilinuvchining shaxsiga oydinlik kiritilganda, u Toshkent shahar Uchtepa tumani Peshqadam ko'chasida yashovchi YA ekani muqaddam jinoyat kodeksining 273-moddasi bilan jinoiy javobgarlikka tortilgani aniqlangan. Shundan so'ng Asalxoniy o'zi ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarda yuz bergan voqea yuzasidan video xabar qoldirgan. U gumon qilinuvchi ijtimoiy tarmoqda jabrlanuvchining katta miqdordagi pul bilan tushganini tasvirlaganini ko'rib, shu pullarga ega bo'lish maqsadida uning uyiga kelgani va unga hujum qilganini ta'kidlagan. Keyinchalik holat yuzasidan qo'shimcha ma'lumot berilgan. Unga ko'ra talonchilar jabrlanuvchilarning uyiga kirib olish uchun gul yetkazib berish xizmatidan kelganliklari, dastavka qog'oziga imzo qo'yish zarurligini aytgan. Asalxoniy eshikni ochishi bilan urib ichkariga kirgan va unga tahdid qilib skotch bilan bog'lagan. Uning 220 AQSh dollari hamda 1 million so'm miqdoridagi pullarini olgan. Tezkor harakatlar natijasida talonchilar voqea joyida qo'lga olingan. Jinoyatni 1993-yilda tug'ilgan muqaddam sudlangan Toshkent shahrida yashovchi A hamda uning sherigi 93-yilda tug'ilgan Toshkent yashovchi B bilan til biriktirib amalga oshirishga uringan. Shuningdek, bu voqealardan so'ng 2020-yil noyabr oyida Asalxoniy yana internetni portlatdi. 31-oktyabr kuni fuqaro Murod Abdullayev Asalxoniyga qo'ng'iroq qilgan. Yigit suhbat davomida Asalxon Xo'jayevga qilayotgan ishlari yaxshi emasligi, yoshlarning ongiga salbiy ta'sir ko'rsatayotganini aytgan, ammo Asalxo'jayev erkakning so'zlariga haqorat bilan javob qaytargan. Shuningdek, qo'ng'iroq jarayoni video tasvirga olib, Instagramdagi o'z sahifasiga joylagan. O'z navbatida ushbu video tasvirlar internet orqali tarqalgan. Murod Abdullayevga turli odamlar qo'ng'iroq qilib, uni haqoratlagan. Sud voqeani batafsil o'rganib chiqib, sud qaroriga ko'ra Xo'jayeva Asal Matyoqubovna ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 41-moddasi haqorat qilish hamda 183-moddasi mayda bezorilik bilan aybdor deb topilgan. Keyinchalik shu yili 4-noyabr kuni 5 sutkali ma'muriy qamoq bilan jazolangan Asalxoniy qamoqxonadan boshqa joyda o'tirib onlayn chiqish qilgan haqida xabarlar tarqalgan. Soat 23:00 o'tgach esa uning qamoqdan ozod qilinayotgani aks etgan video e'lon qilingan. Toshkent shahar ma'muriy sudi kassatsiya instansiya qarori bilan unga nisbatan tayinlangan jazo o'zgartirilgani ma'lum bo'lgan. Bunga asos sifatida sudlanuvchining 2010-yilda tug'ilgan farzandi borligi va ayni vaqtda u bolaning yagona boquvchisi ekanligi ko'rsatilgan. Shu munosabat bilan kassatsiya instansiyasi Asalxo'jayevga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-moddasi bilan tayinlangan qamoq jazosini modda sanksiyasida belgilangan jarima 669 ming so'm miqdorida jazosi bilan o'zgartirishi, shuningdek kodeksining 41-moddasi bilan tayinlangan jarima 4 million so'm jazosini o'zgartirish qoldirishni lozim topgan va u 5 sutkali ma'muriy qamoq jazosidan darhol ozod qilingan. Profilaktik suhbatdan chiqqan Asalxoniy O'zbekiston xalqiga video murojaat yo'llab barchadan uzr so'ragan.
Assalomu alaykum, O'zbekiston xalqi, akalarim, singillarim, chiqib ketgan behoyo rasmlarim, videolarim uchun sizlardan uzr so'rayman. Bundan buyon endi men hayotimni onamga, farzandimning tarbiyasiga bag'ishladim. Qilgan ishlarimdan afsusdaman. Boshqa menga yozmanglar, iltimos meni bezovta qilmanglar. Men to'g'ri yo'lga kirganman. Ayniqsa bugun ichki ishlar boshqarmasi xotin-qizlar bilan ishlash bilan bo'limi xodimi Maqsuda opa bilan men